o'zbekiston respublikasi prezidentining 2022 yil 4 apreldagi avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora tadbirlari to'g'risidagi bir sonli qarori hamda vazirlar mahkamasining 2022 yil 12 apreldagi yo'l harakati qoidalarini tasdiqlash to'g'risidagi 172 sonli qarorlarni keng targ'ib qilish maqsadida xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ullari Xorazm viloyati bo'yicha milliy gvardiya qo'riqlash boshqarmasiga tashrif buyurdilar unda harbiy xizmatchilarga yuqoridagi qarorlarning mazmun mohiyati tushuntirilib yo'llarda harakatlanish qoidalariga kiritilgan yangiliklar va o'zgarishlardan boxabar qildilar shu bilan birga shaxsiy va xizmat avtomashinalaridan foydalanishda ehtiyotkor bo'lishlari yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilishlari o'zlarining namunali harakatlanish intizomi bilan atrofdagi boshqa piyoda va haydovchilarga o'rnak bo'lib yo'llarda harakat madaniyatini oshirishda ko'makdosh bo'lishlari so'raldi tadbir yakunida ishtirokchilarga yuqoridagi qarorlarning mazmun mohiyatini boshqa hamkasblari do'stlari va oila a'zolariga ham yetkazishlari zarurligi ta'kidlandi viloyatimizning barcha tuman shaharlari bo'ylab yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi va quyi tizimlari tomonidan ushbu mavzudagi targ'ibot tadbirlari davom etadi